Mana gapimiz isboti, 12 ta, 15 ta odam bemalol sig'adi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta. 9 odam sig'di. Ikkita joyimiz bor. Bu tomonda yana 18 tagacha sig'adigan, 1 tonnani bemalol ko'taradigan bo'ladi. Kami 70 kilodan hisoblasalar. Qora Pantera Trenti yumshoq mebelimiz 5 yilgacha garantiya beraveramiz deyaptilar. Bemalol bular tashlab yuborsalar hech nima bo'lmaydigandan bo'ladi, моющий bo'ladi. Arta-arta foydalanaverasiz. Agar xonadan tashqari bo'lsa, 4 million 300 ming so'mga доставка lar kelishgan holda qilib beriladi. Agar xona bilan bo'ladigan bo'lsa, 5 million 200 ming so'm. Undan tashqari eng arzon nechi puldan boshlanadi deganlarga, mana orqa tomonni ko'rsatadigan bo'lsa, 1 million 600 ming so'mdan boshlanib yuqoriga qarab ketaveradi. Eng asosiysi arzonligi, bu oilaviy shetda yasaladigan bo'ladi. Bemalol oshxonaga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, oilaviy ovqatlanib o'tirsalar ham bo'ladi. Pastlar sondiq bo'ladi. Xo'p, shunaqa yumshoq mebellar оптом joyi kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdan nomerlar turibdi, оптом ga ham, donaga ham chiroyli holatda yetkazib berishadi. Ravshanbekdan oldim sanang bo'ldi. Sifatlarini ko'rdilar, barcha turdagi mebellarimiz bor. Xo'p, bu qatorlarimiz o'sha aytganimizdaqa 4,5 million, 5,5 million so'mdan ketaveradi. Заказ ga ham qilib berilaveradi. Asosiy bu yerda katta kichikligiga qarab, materialga qarab narxlar o'zgarib boradi. Pastda nomerlar bor, Ravshanbekdan oldim sanang yetkazib beriladi.